Yaramaz bosib ketishdi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Inshaalloh yana bir darvozamizni o'rnatdik. Pop tumani Naymancha qishlog'iga. Şivellerleri 12'li şiveller. Ramkeli 8 ga 4, 1.7 stenka, listlar 1.8. Утепленный, полный shumkali. Zamoklar zubr zamok. Shu mashhur zubr zamogimiz. Ochilishlariga ham bir baho bersin mana. Yopilishlariga ham. Ana ichilaridan ham bekiladi. TV tahiyalari. Lazerlik silikon qanotga tahiya qilib urilgan. Shandirlar pachivnili shandirlar bo'lgan. Kimga qiziq bo'lsa bemalol aloqaga chiqasiz. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Asl baraka temir darvozalari. O'chirib o'pirishlarni ham ko'rasizlar inshaalloh mana.